막상 문 뜯는 거야. 문도 없어서 배로 왔을 때. Boshqa hech narsa kerak emasmi sizga? Yo'q. Bu safar sevganingiz kelmadimi? Alo. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nega dugonangiz telefoni ochiq, tinchlikmi? Bilmadim. U bugun... Nima bugun? Alo, gapiring. Faqat iltimos, ochiqroq gapiring. Uzr, Sevarani o'zi aytadi. Alo. Alo. Chaqirmayotgan telefon o'chirilgan. Vizivayam uchun. Nimaga uchrashuvga kelmading? Allo, eshityapsanmi? Sen gapiryapman. Nimaga jimsan? Gapir. Farhod aka. Nima desam aka, sizga to'g'risini aytsam, uchrashuvga chiqdim. Nima? Qanaqa uchrashuv? Uydagilar meni boshqa yigitga uzatishyapti. Iltimos, meni kechiring. Hammasi tamom. Xayr. Thank you.
senmi deng? Bu gapira qon nima bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Prosta o'tirgan turlunda nima qilishni bilmay. O'rta, hozir menga qo'ng'iroq qilsalar kerak, senga keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti. A bo'pti, mayli o'rta.